assalomu alaykum kanalimiz obunachilari oh, agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz подписаться va layk tugmachasini bosib qo'ying demak bugun biz sizlarga prosto max kapsulasi haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz demak prosto mak kapsulasi farmakologik xususiyatiga ko'ra ya'ni ta'sir etishiga ko'ra prostata bezi faoliyatini normallashtiruvchi dori vosita hisoblanadi demak prosto maks kapsulasining qo'llanilishi birinchi surunkali prostatit kasalligida qabul qilinadi ikkinchi siydik yo'llarining kasalliklarida ham qo'llaniladi demak endi prostamax kapsulasini qabul qilish usuli va dozalar haqida ma'lumot berib o'tamiz demak kattalarga kuniga bir kapsuladan bir mahal ya'ni qabul qilish buyuriladi va ovqatdan keyin qabul qilishlari kerak endi prostamax kapsulasini qabul qilganda kuzatiladigan nojo'ya ta'sirlar haqida ma'lumot berib o'taman demak medada yara hosil qilishi mumkin yoki mana shu oshqozoningizda yara bo'ladigan bo'lsa mana shu yarani kuchaytirib yuboradi do'stlar ya'ni shunday xususiyatga ega shuning uchun ehtiyotkorlik bilan ya'ni bu dori vositani ichishingiz kerak ya'ni shifokor nazorati <laughs> va ko'rigi <laughs> asosida ichishingiz lozim endi prostamaks kapsulasini qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar <laughs> haqida ma'lumot berib o'taman demak birinchi preparatga nisbatan yuqori allergik reaksiya bo'lganda qo'llash tavsiya etilmaydi va bundan tashqari oshqozon ichak ya'ni yara kasalliklarida ham qo'llash mumkin emas va yigirma to'rt yoshdan kichik bo'lganlarga ham va siydik yo'llari o'smasi yoki boshqa ya'ni prostata bezi adenomasi ya'ni onkologik kasalliklari yani, bo'ladigan insonlarda ham prostamaks kapsulasi mumkin emas do'stlar do'stlar esingizdan chiqmasin prostamak kapsulasini faqat erkaklar ya'ni yigirma to'rt yoshdan katta erkaklar ichishi kerak prosta kapsulasini o'z boshimchalik bilan ichmang buni shifokor ya'ni maslahati va nazorati ostida qo'llang demak do'stlar prostomax kapsulasi haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi o'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang salomat bo'ling do'stlar